Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda Yoshlar ittifoqi faollariga o'zi yashab turgan hududdagi pedinstitutga imtihonsiz davlat granti asosida kirish imtiyozi berildi. Huquq faoli Toshkent shahri va viloyatlarida 2-3 oy oldin oqlangan dindorlarni qisqa muddatga qo'lga olish davom etayotganini xabar qildi. Sizlarni kechiradi. Tojikiston bosh prokuraturasi fohishalar xizmatidan foydalangan erkaklarga ham jazo tayinlashni taklif qildi. Almazbek Atamboyev Qirg'iziston prezidenti sifatidagi eng so'nggi matbuot anjumanini o'tkazdi. По ситуации со страной я так скажу. Она, конечно же, наладится. Bu Ozodlik radiosi. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. Efirda yangiliklar bilan Ahmad Umar. Sidneydagi Iqtisodiyot va Tinchlik instituti tomonidan e'lon qilingan navbatdagi Global Terrorchilik indeksi 2017 reytingida O'zbekiston terrorchilik tahdidi yo'q bo'lgan davlatlar qatoridan o'rin oldi. Reyting mamlakatda sodir etilgan terror harakatlari, halok bo'lgan odamlar va keltirilgan zarar miqdori e'tiborga olingan holda tuzilgan. Reytingda O'zbekiston 163 davlat orasida 125-chi o'rinni egalladi. Bu bilan O'zbekiston dunyoda terror tahdidi mavjud bo'lmagan 38 davlat orasidan joy oldi. Zimbabvedan kelayotgan xabarlarga qaraganda, mamlakatdagi yetakchi partiya prezident Robert Mugabeni egallab turgan lavozimidan bo'shatdi. ZANU-PF partiyasi mulozimlariga ko'ra, partiyaning 19 noyabrda o'tkazilgan favqulodda majlisida Mugabening o'rniga yaqinda lavozimdan bo'shatilgan vitse-prezident Emerson Mnangagwa tayinlangan. Xabarlarga qaraganda, Mugabening xotini Grace ham partiyadan o'chirilgan. O'tgan hafta boshida Zimbabve poytaxti Harare shahrining muhim nuqtalarini zirhli texnikadagi askarlar egalladi. O'shanda mamlakat armiyasi bu holat harbiy to'ntarish emasligini aytgan. Mugabe 1980 yildan beri mamlakatga yetakchilik qilib keladi. Odessa viloyatining sobiq gubernatori Mikhail Saakashvili Kiyevda namoyishchilar oldida qilgan chiqishi chog'ida Ukrainaning yangi hukumatini tuzish kerakligi, o'zi mamlakat bosh vaziri bo'lishga tayyor ekanligi to'g'risida bayonot berdi. Ukraina yangi hukumat tuzilishiga muhtoj. Men bu jarayonga sizlar bilan birgalikda yetakchilik qilishga va lozim bo'lsa, yangi hukumatga yetakchilik qilishga tayyorman, dedi siyosatchi. Norozilar 17 oktyabrda Ukraina parlamenti oldiga chodirlar tikib, deputatlik daxlsizligini bekor qilish, korrupsiyaga qarshi sud tashkil etish, saylov va prezidentga impeachment e'lon qilish to'g'risidagi qonunlarga o'zgartirishlar kiritishni talab qila boshlagan edi. Yevropa Ittifoqining tashqi siyosat bo'yicha mutasaddisi Federika Mogarini 19 noyabr kuni Bangladeshdagi Kutupalong qochqinlar lagerida bo'lib, Myanmadan qochgan Rohinja musulmonlarining ahvolidan xabar oldi. Mogarini Rohinja musulmonlari muammosini hal etishda xalqaro hamjamiyat Myanmaga bosim ko'rsatish bilan bir qatorda muloqot o'tkazish uchun ko'mak berishi lozim deb aytdi. More than putting pressure, I would say that it's our approach has always been and will continue to be. Men faqat bosim ko'rsatish kerak deb aytmagan bo'lar edim. Bizning yondashuvimiz doimo muloqot o'tkazish uchun sharoit yaratish hamda o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketmaydigan muammoni hal etishni rag'batlantirish bo'lgan. Men hukumat vaziyatni hal etish uchun mas'uldir deb hisoblayman, dedi Mogarini Reuters agentligiga. BMT hisoblariga ko'ra, Myanmadan Bangladeshga qochgan Rohinja musulmonlari soni 400 ming kishiga yetgan. Myanmada buddistlarning Rohinja musulmonlariga nisbatan zo'ravonliklari 25 avgustda boshlangan edi. Amnesty International xalqaro tashkiloti 15 sentyabrda Myanmadagi voqealarni shubhaga o'rin yo'q, bu etnik tozalashdir deb baholagan edi. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Bokuda Ozarbayjon tashqi ishlar vaziri Elmar Mamadiyorov bilan uchrashdi. Kun davomida ikki siyosatchi Tog'li Qorabog' masalasini muhokama qilishi kutilmoqda. Lavrov 19 noyabr kuni Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev bilan ham uchrashgan edi. 20 noyabr kuni Lavrov Armaniston prezidenti va tashqi ishlar vaziri bilan uchrashish uchun Yerevanga yo'l oladi. Asosan etnik armanlar yashaydigan Tog'li Qorabog' 1988-1994 yillardagi urushdan keyin o'zini Ozarbayjondan mustaqil deb e'lon qilgan. Urushda 30 mingga yaqin odam bo'lgan, minglab odam ko'chib ketishga majbur bo'lgan. Lavrov bilan uchrashgan prezident Aliyev o'z mamlakati mojaroni hal etish tarafdori ekanini izhor qildi. Istanbulning Bakirköy tumaniga yaqin joyda o'zbek ayollarining mardikor bozori paydo bo'ldi. Bu haqda CNN Turk telekanali ma'lum qildi. Telekanal muxbiri Fulya Öztürk Gungören mavzesida yig'ilgan mardikor ayollar bilan suhbatlashib, ularning asosiy qismi o'zbekistonliklar ekanini aniqlagan. Muxbirning bildirishicha, ayollar har kuni ertalabdan shu joyga kelib turadilar hamda 8 soatgacha mijoz kutadilar. CNN Turk lavhasida mardikor bozoriga yig'ilgan o'nlab o'zbekistonlik ayollarni ko'rish mumkin. Lavhada ta'kidlanishicha, o'zbek mardikor ayollariga ish topishlarida mahalliy erkaklar ham vositachilik qiladilar. Markaziy bank 2017 yil 20 noyabrdan boshlab xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan qiymatini belgiladi. 20 noyabrdan boshlab AQSh dollari kursi 14 noyabrda o'rnatilgan kursdan 15.82 so'mga o'sdi va 1 dollar 8085 so'm 11 tiyinni tashkil etdi. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sahifasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. O'zbekiston siyosat. Yoshlar ittifoqiga imtiyoz ustiga imtiyoz berilmoqda. Ular kimlarga tegadi? Mikrofon oldida Zamira Shukur. Rasmiy matbuotga ko'ra, o'tgan 5 oy ichida Yoshlar ittifoqini hamma hisoblashadigan tashkilotga aylantirishni maqsad qilgan prezident va hukumat mazkur ittifoqni kuchaytirish maqsadida kamida 15 ta farmon va qaror qabul qilgan. Bu imtiyozlarning so'nggisi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Yoshlar ittifoqining faol a'zolariga oliy ta'lim muassasalariga kirishda imtiyozlar berish to'g'risidagi qarori bo'ldi. Mazkur qarorga ko'ra, Yoshlar ittifoqi sardorlari, ittifoqning boshlang'ich tashkilotlaridagi yo'nalish yetakchilari va ittifoq tizimida 2 yillik mehnat stajiga ega fidoilari tavsiyanoma asosida doimiy yashash joyidagi oliy ta'lim muassasalarining pedagogika ta'lim yo'nalishlariga imtihonsiz qabul qilinadi. Bunday tavsiyanomaga da'vogarlar hujjatlari har yili 1 martdan 25 martgacha qabul qilinadi. Kimga tavsiyanoma berilishini o'qishga kirish bo'yicha davlat komissiyasi hal qiladi. Ozodlik suhbatlashgan O'zbekistondagi ayrim pedagogika instituti mulozimlari o'zlarining bu jarayonga mutlaq daxlsiz ekanliklarini bildirdilar. Ozodlik yoshlar ittifoqiga berilayotgan imtiyozlarning kimga, qaysi mezonlar asosida berilishi tafsilotlarini o'rganish maqsadida Yoshlar ittifoqi markaziy kengashi bilan bog'landi. Kengash vakili tomonidan Yoshlar ittifoqi matbuot xizmatiniki deb berilgan telefon raqamiga kun davomida hech kim javob bermadi. Yoshlar ittifoqining tumanlardagi yetakchilaridan biri Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda, hozircha Yoshlar ittifoqiga a'zo jalb etish maqsadida hamma imtiyozga ariza olish borayotgani, o'qishga kirishdagi imtiyoz yangi voqea bo'lgan bois, bu jarayonning hali boshlanmaganini bildirdi. Yoshlar ittifoqining bitta tuman kengashida 5 shtat bor. Qolganlari maktab, kollej yetakchilari. Biz hozir mahalla-mahalla yurib yoshlar, ayniqsa uyushmagan, ishsiz o'tirgan yoshlarga imtiyozlarni tushuntirib yuribmiz. Qiziqish katta. Yoshlar ittifoqiga a'zo bo'laman deganlar ko'paymoqda. Ayniqsa ishsizlar orasida ko'paydi. Sababi biz ishlayman deganga ish topishga, tadbirkor bo'laman deganga kredit olishga yordam berayapmiz, dedi Ozodlik gaplashgan tuman yoshlar ittifoqi yetakchilaridan biri. O'qishga yoshlar ittifoqi tavsiyanomasi bilan imtihonsiz kirish endi o'qiyman degan yoshlarni ham qiziqtirayapti, degan bu suhbatdosh, hozircha bunday tavsiyanomaning kimlarga berilishi haqida aniq yo'riqnoma yo'qligini bildirdi. Markaziy kengashda maxsus komissiya bo'ladi, o'sha yerdagilar arizalarni ko'rib chiqib, loyiq topilganlarga tavsiyanoma beradi, degan yoshlar ittifoqi yetakchisi. Bu jarayonning endi yoshlar ittifoqi boshqaruvida tanish bilishchilik va korrupsiyani kuchaytirish haqidagi fikrlarni rad etishga urindi. Tavsiyanomaning kimga berilishini hal qiladigan odam Toshkentda o'tiradi. U deylik Qashqadaryodan ariza topshirgan yoshlar faolini tanimaydi ham. Shuning uchun endi yoshlar ittifoqi tavsiyasi sotilar ekanda, degan gaplarda jon yo'q, dedi tumanlardan biri yoshlar ittifoqi yetakchisi Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda. Ozodlik radiosi, diniy e'tiqod. Mustaqil huquqmochilar tashabbus guruhi va ba'zi toshkentlik dindorlar 2-3 oy muqaddam qora ro'yxatlardan chiqarilgan dindorlarni qo'lga olish davom etayotganini aytmoqda. Huquq faoli Surat Ikromovga ko'ra, shu kunga qadar poytaxtning Uchtepa, Shayxontohur tumanlari, Toshkent viloyatining Zangiota, Chinoz, Yangiyo'l tumanlarida qisqa muddatga ushlanganlar soni 100 nafardan oshgan, bulardan 7 nafari hibsda saqlanmoqda. Huquq faoli Surat Ikromovning ozodlikka aytishicha, qisqa muddat qo'lga olinganlarning barchasi dindor bo'lgan, yaqinlari qamoqda saqlanayotgan, o'zlari esa 2-3 oy muqaddam Ichki ishlar vazirligi nazorati ostida turganlarning ro'yxatidan chiqarilganlardir. Ayni guruh 18 noyabr kuni 80 ga yaqin odam Toshkent shahri va viloyatining Zangiota tumanida qisqa muddatga ushlangani, bulardan 7 nafari hibsga olingani haqida xabar qilgan edi. Kecha bizga shu xabar keldi, Chinozdan 2-3 kundan beri qo'lga olishlar, dindorlarni qo'lga olishlar davom etayotganini, bo'layotganini bizga xabar berdi. O'sha bularni ro'yxatidagi o'sha nimalarni borib hammasini ushlab bir xillari yangi yo'ldan olib ketishgan ekan, deydi Surat Ikromov. Uning kuzatishicha 16 noyabrdan buyon davom etayotgan ushlab-ushlalar asosan o'zi yoki yaqinlari Hizbut Tahrir diniy tashkilotiga aloqadorlik yoki a'zolikda gumon qilingan shaxslardir. Ular Hizbut Tahrirga ayblangan, lekin isboti topilmagan, hech qanaqa hammasi gapirilganda men qarab chiqdim, asosan Hizbut Tahrir bilan ayblashgan.
Mustaqil huquq himoyachilar tashabbus guruhi rahbari Surat Ikromov edi. Shuningdek, Surat Ikromov 16 noyabr kuni Zangiota tumanida ushlanganlardan 2008 yildan buyon qidiruvda bo'lgan 1986 yilda tug'ilgan toshkentlik Go'zal To'xtaxo'jayeva surishtirilayotganini xabar qilgan edi. Mustaqil huquq himoyachilar tashabbus guruhiga yordam so'rab murojaat qilgan Zangiotalik ayol Musharraf Xudoyberdiyevaga ko'ra, shu kunda uning 5 qarindoshi, jumladan 35 yashar o'g'li Oyatulloh Usmonov ham hibsda qolmoqda va ulardan toshkentlik Go'zal To'xtaxo'jayevaning qayerda ekani so'ralgan. Ozodlikka ma'lumki, Go'zal To'xtaxo'jayeva Hizbut Tahrir partiyasiga aloqadorlikda gumon qilingan va O'zbekiston Jinoyat kodeksining 159, 244, 241 moddalarida ayblanib qidiruvga berilgan. Ozodlik bilan suhbatda bu ayolning aytishicha, hozirda uning 5 qarindoshi, jumladan 35 yashar o'g'li Oyatulloh Usmonov qayerda hibsda ushlanayotgani haqida ma'lumot yo'q. 16 noyabrdan buyon yaqinlarini so'rab Toshkent viloyati huquq-tartibot idoralari yoki hokimiyat tashkilotlariga qilayotgan murojaatlari esa javobsiz qolmoqda. Qarang, yuqorida hozir hamma tashkilotlar, boshqalar hammasida prezident misol uchun ota uchun bola javob bermaydi deyapti. Nekiga yaxshi mana islohotlar bo'ldi, boshqalar bo'ldi. Hamma yaxshi anaqalar eshitmoqmiz, xabarlar to'g'rimi? Hammasi deydi, lekin men bizning holidan kesilsam hali bu yetib kelmadi. Endi bu o'ylayapmanki, pastiklarni beoqibat yo boshqa o'rganib qolgan-ku bular shunaqa ishlarga. Shunaqa oqibatida bo'yaptimi deyapman-da. Endi bitta xavotirlayotganim o'g'limning taqdiridan. Ertaga u nima bo'ladi? Men o'shani oqlashni iltimos qilaman. Men qarindosh urug'larimga ham qilinayotgan zulmlar to'xtasi, jiyanlarim. Toshkent viloyatining Zangiota tumanida istiqomat qiladigan va O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga yordam so'rab murojaat qilgan Musharraf Xudoyberdiyeva bilan suhbatni eshitdingiz. Bu mavzuga oid boshqa tafsilotlar ozodlik.org saytida. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin. O'sha savollar javobini begim kunlarda Ozod nazarda tinglang. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Almazbek Atambayev 20 noyabr kuni Qirg'iziston prezidenti sifatida eng so'nggi matbuot anjumanini o'tkazdi. O'zining 6 yillik prezidentlik faoliyatiga yakuniy baho bergan Atambayev keyingi parlament saylovlarida o'z nomzodini deputatlikka ko'rsatishini, ammo parlament raisi ham, bosh vazir ham bo'lish istagida emasligini aytdi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. Atambayev matbuot anjumanida o'z prezidentlik muddatining so'nggi kunlarida yuz bergan voqealarga e'tibor qaratdi. По ситуации со страной я так скажу. Она, конечно же, наладится, потому что это в интересах. Qozog'iston bilan munosabatlarimiz yaxshilanadi. Bu Ostona uchun ham, eng birinchi navbatda Rossiya uchun ham kerak. Men to'g'ri qildim deb hisoblayman. Boshqalarga ichki ishlarimizga aralashib bo'lmasligi to'g'risida saboq berdik, dedi Atambayev. Qirg'iziston-Qozog'iston aloqalarining buzilishiga prezidentlik saylovi arafasida prezidentlikka nomzod Umarbek Babanovning Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev bilan uchrashgani sabab bo'lgan. Atambayev buni Qirg'izistonning ichki ishlariga aralashish va saylov natijalariga ta'sir ko'rsatish deb baholagan hamda Nazarboyevni keskin tanqid qilgan edi. Mazkur voqeadan so'ng Qozog'iston 13 oktyabrdan boshlab Qirg'iziston bilan chegarani bir tomonlama yopib qo'ygan. Atambayev vaziyatni Qozog'iston Qirg'izistonni qamal qilmoqda deb baholadi va muammoni hal etish uchun Putinga murojaat qilganini bildirdi. Atambayev matbuot anjumanida Umarbek Babanovni ham esladi. Emi Babanovning onadirdan so'ylagan so'zini ko'rdinglar o'zingiz, ruxtinglar. Babanovning onadirdagi gaplarini eshitdinglar. Uni men bu gaplarni gapirishga majbur qilmaganman. Qirg'izlarga borganda oq qalpoq kiyib, Manas to'g'risida gapiradi. Boshqa joyga borganda boshqacha gapiradi. Babanovning taqdirini endi sud hal qilsin. Men Babanovning kelajagi bor yigit deb hisoblardim, biroq u o'z xalqiga qarshi chiqmasligi lozim edi. Qo'shni prezidentning oldiga borib tiz cho'kmasa, qozoq oligarxlariga bormasa, saylovda g'olib bo'lar edi. Uni xudo urdi, dedi Atambayev. Umarbek Babanov o'shning asosan o'zbeklar yashaydigan onadir mavzesida 28 sentyabrda so'zlagan nutqi uchun jinoiy ta'qib ostiga olingan. Bosh prokuraturaning bildirishicha, Babanov qirg'izistonlik o'zbeklarning huquqini tilga olish orqali millatlararo nizo uchun omil yaratgan. Ayni paytda Babanovning Qirg'izistonda emasligi aytilmoqda. Atambayev matbuot anjumanida hokimiyatga kelganlar ajdarga aylanib qolmaslik uchun nima qilishi kerak degan savolga javob berar ekan, o'zidan keyin prezident bo'ladigan Sooronbay Jeenbekovga
ishonishini aytdi. Atambayev 2011 yilning 1-dekabrida Roza Otunbayevadan prezidentlik hokimiyatini qabul qilib olgan edi. Qirg'izistonda 15-oktyabrda o'tgan prezidentlik saylovida 11 nomzod orasidan Soronbay Jeenbekov g'olib bo'ldi. Yangi prezidentning inauguratsiya marosimi 24-noyabrda bo'lib o'tadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi kollejda urib o'ldirilgan Jasur Ibrohimov himoyasi uchun petitsiya tashkil qilgan ayolning hibsga olinganiga izoh berdi. Prezident Mirziyoyev benzin taqchilligini hal qilish uchun byudjetdan 250 million dollar miqdorida mablag' ajratishga qaror qildi. Tojikiston bosh prokuraturasi fohishalar xizmatidan foydalangan erkaklarga ham jazo tayinlashni taklif qildi. Zimbabvedagi yetakchi partiya 93 yashar Mugabening prezidentlikdan bo'shatilganini e'lon qildi. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida. Ozodlik radiosining qisqa to'lqindagi eshitirishlarini har kuni oqshom Toshkent vaqti bilan soat 19 dan 20 gacha 13630 kHz 21.97 metr 15.180 kHz 19.63 metr to'lqinlarida. Soat 21 dan 22 gacha 9390 kHz 39.7 metr 11.790 kHz 24.88 metr qisqa to'lqinlarda tinglashingiz mumkin. Ozodlik radiosi. Inson huquqlari. Ichki ishlar vazirligi ikki toshkentlik faolning hibsga olinishini izohladi. Tafsilotlar bilan men Barno Anvar. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov bo'limi boshlig'i Doniyor Toshxo'jayev poytaxtdagi kollejda urib o'ldirilgan Jasur Ibrohimov himoyasi uchun petitsiya tashkil qilgan Irina Shohnazarova, ijtimoiy tarmoqlarda esa Irina Zaydman deb tanilgan toshkentlik faol beruxsat yig'in o'tkazgani uchun hibsga olinganini bildirdi. Ayni paytda Irina Shohnazarova 15 sutkalik hibsda saqlanmoqda. U beruxsat tashkil etganlikda ayblanayotgan yig'in esa 4-iyun kuni Do'stlik bog'ida o'tkazilgan edi. Toshkentdagi Barovskiy nomidagi tibbiyot kolleji o'quvchisi 17 yashar Jasur Ibrohimov esa shu yilning may oyida kollejda kaltaklangan va 1-iyun kuni shifoxonada olamdan o'tgan. Uning vafotidan so'ng adolatli tergovni talab qilib ijtimoiy tarmoqlar orqali odamlarni petitsiyaga chaqirgan toshkentlik faol Irina Shohnazarova 15 noyabr kuni hibsga olingani haqida Ozodlik xabar qilgan edi. Faolning hibsga olinishi haqida O'zbekistondagi internet nashri Gazeta UZ sayti savollarga javob bergan Toshkent ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov bo'lim boshlig'i Doniyor Toshxo'jayev Irina Shohnazarovaga Ma'muriy javobgarlik kodeksining 201-moddasi yig'ilishlar, mitinglar, ko'cha yurishlar yoki namoyishlar uyushtirish, o'tkazish tartibini buzish, 202-moddasi ruxsat etilmagan yig'ilishlar, mitinglar, ko'cha yurishlar va namoyishlar o'tkazish uchun sharoit yaratishda ayblanib, 15 sutkalik qamoqqa hamda eng kam ish haqining 50 barobari, qariyb 7,5 million so'm miqdorida jarima solinganini ma'lum qildi. Ichki ishlar vazirligi mulozimiga ko'ra, shu yilning iyun oyi boshida Irina Shohnazarova Facebook tarmoq orqali fuqarolarni Do'stlik bog'idagi yig'inni tashkil qilgan Toshxo'jayev oradan o'tgan 5 oy davomida ayolning harakatiga oid dalillar yig'ilganini aytdi. Shuningdek, ichki ishlar vazirligi mulozimi 26 sentyabr kuni hokimiyatdan ruxsat olmagan holda yig'in o'tkazgan yana bir faol, Mariya Golovka, Mariya Legler ham ma'muriy javobgarlik kodeksining 201, 201.1, 202-moddalar asosida ayni ayblovlar bilan ayblanib 10 sutkalik qamoq va eng kam shaqning 60 barobari, ya'ni qariyb 9 million so'mlik jarimaga hukm qilinganini bildirdi. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, Golovka 26 sentyabr kuni Toshkentning Yakkasaroy tumanidagi Pushkin haykali yonida hayvonlar himoyasiga imzo yig'ish uchun ruxsatsiz ravishda odam to'plagan. Darvoqa Mariya Golovka 4-iyun kuni Do'stlik bog'ida o'tgan tadbirda ham faol qatnashgan va ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov bo'limi boshlig'i Doniyor Toshxo'jayev yonida Jasur himoyasi uchun imzo yig'ilayotgan maktub matnini o'qib bergan edi. Gazeta UZ saytining Ichki ishlar vazirligi ikki faolni jazolarkan, bu bilan boshqa faollarni ham ayni jazo kutishidan ogohlantirib qo'ymoqchimi? Mazmunidagi savolga javoban Doniyor Toshxo'jayev, biz kimnidir qo'rqitmoqchi emasmiz, biz hamma ish qonun doirasida bo'lishini istaymiz deb javob bergan. Yaqinlari esa Irina Zaytman 15 noyabr kuni ertalab militsiya bo'linmasiga chaqirilib, 15 sutkaga hibsga qilingani haqida ozodlikka bildirgan edi. Jasurbek Ibrohimov 3 may kuni Toshkentdagi Barovskiy nomidagi tibbiyot kolleji yonida kaltaklangan, hodisadan so'ng shifoxonada 5 marta jarrohlik amaliyotidan o'tgan, ammo 1-iyun kuni vafot etgan. O'zbekiston xorijdagi vatandoshlar. Checheniston Grozniy shahar aeroportiga kelib qo'ngan maxsus bortda voyaga yetmagan
2 o'zbekistonlik ham bor. Bu haqda ozodlikka Checheniston tashqi ishlar vazirligi bildirdi. Xabar tafsilotlari bilan Moskvadan men Umidbek. Ozodlik yuborgan rasmiy so'rovga javoban Rossiya tashqi ishlar vazirligining Checheniston respublikasidagi vakolatxonasi rahbari Bislan Mazayev Suriyadan olib chiqilganlar orasida 2 o'zbekistonlik borligini bildirarkan bunday dedi. Узбекистана там двое детей было. Женщина имела гражданство Российской Федерации. Узбекистандан 2 бала бор экан. Балаларнинг онаси Россия граждани экани маълум бўлди. Махсус рейс билан келган хориджликлар ўз давлатлари элчихоналарга тарқатилди. Узбекистон элчихонасининг консуллик бўлимидан уларни кўришга ходимлар келди. Билишимча, илгари Узбекистон ватандошлигига эга бўлган, ҳозирда россиялик бу аёл Россияда қолди. Балалар ҳам у билан бирга деган умиддаман, деди. Rossiya tashqi ishlar vazirligining Chechenistondagi rasmiy vakili Bislan Mazayev. Vazirlik rasmiysi hozircha bu ayol va bolalarga tegishli bo'lgan boshqa ma'lumotlar ommaviy axborot vositalarida ochiqlanmasligi to'g'risida qaror qabul qilinganini ham qo'shimcha qildi. Bislan Mazayev Suriyada janglar borayotgan hududlarda yana ko'plab MDH davlatlari grajdanlari, jumladan o'zbekistonliklar qolayotgan to'g'risida ma'lumotlar borligini aytdi. Со слов вернувшихся, там достаточно большое количество граждан из стран СНГ. У ердан қайтып келгенлер сөзлерге көрі ұруш барайаткен худутларда МДХ давлатлардан, жумладан Узбекистандан болген адамлар қалмақта. У ерді ішіміз давам етеді ва яңгі малыматларның келіп түшіге қарап іш тұтамыз, деді Бислан Мазаев. Oldinroq Checheniston rahbari Ramzan Qodirov 13 noyabrdagi maxsus reysda qaytganlarning aksari bolalar va ayollar ekanini o'zining Instagram sahifasida bildirgan edi. Shu tariqa biz oilalarga shu kungacha 89 kishini qaytarib keldik. Olib borilgan qutqaruv ishlari nafaqat yurtdoshlarimiz, balki MDHning qator davlatlari grajdanlari huquqlari bilan bog'liq deb yozdi Ramzan Qodirov. Chechen rahbarining yaqin sharq va shimoliy Afrika bo'yicha vakili Ziyod Sapsavi Suriya lageridan olib chiqilganlar soni 41 kishi ekanini bildirdi. Mina shu sabab sho yest grajdani Kazakhstana 5 chlovek, 36 grajdan Rossiyskoy Federatsiyi i 2 grajdanina sho Ozbekistana. Bugun 41 kishi olib kelindi. Ulardan 5 nafari Qozog'iston, 2-tasi O'zbekiston, 36 kishi Rossiya Federatsiyasi vatandoshlaridir, dedi Grozniy aeroportida jurnalistlarga ma'lumot bergan Ziyod Sapsabiy. Grozniy Inform axborot agentligi ma'lumotiga ko'ra, ushbu maxsus reys 2017-yilning avgust oyidan buyon Suriyaga borib qaytgan 6-sidir. Avgust oxirlarida Iroqdan Rossiyaga olib chiqilgan yetim qolgan bolalar orasida 8 yoshli Maryam ismli qizcha ham borligi xabar qilingan edi. Ekspertlar bolalar uyida qolayotgan qizaloq Tojikistondan bo'lishi mumkinligini aytishmoqda. Suriya va Iroqdagi jangarilar guruhlar safida jang qilayotgan o'zbekistonliklar sonining 500 nafardan ko'pligi taxmin qilinadi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik eshitirishlarini 24 soat davomida Ozodlik saytida, Ozodlik radiosi, TuneIn radiosi va boshqa radio ilovalarda, Aziasat 3D, Hotbird 8 sunniy yo'ldoshlarida uzluksiz tinglashingiz mumkin. Tafsilotlar uchun Ozodlik saytiga kiring, Ozodlik radiosining Facebook, Odnoklassniki, Instagram tarmog'idagi sahifalariga bog'laning. Kunning eng muhim voqealari, eksklyuziv xabar va yangiliklar Ozodlik radiosida. O'zbekiston umumiy ta'lim. Mirziyoyevning tanbehidan keyin o'quvchi qizlarning bokiraligini tekshirish kuchaydi. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Samarqand viloyatidagi kollejlar va o'rta maktablarning yuqori sinf o'quvchi qizlari ginekolog tekshiruvidan o'tkazilmoqda. Viloyat hokimligi mulozimiga ko'ra, bu tadbir o'quvchi qizlar orasida erta jinsiy hayotni boshlaganlarni aniqlash maqsadida o'tkazilgan. Tadbir davomida bokiraligini yo'qotgan va homilador qizlar aniqlanib, ularning ota-onalari bilan suhbat o'tkazildi, dedi Samarqand viloyat hokimligi mulozimi Ozodlik bilan suhbatda. Mulozimning aytishicha, tekshiruv bokiraligini yo'qotgan yoki ikki qat bo'lib qolgan qizlarning isnodga chidamay o'z joniga qasd qilishiga barham berish maqsadida o'tkazilmoqda. Suhbatdoshga ko'ra, tekshiruv asosida erta jinsiy hayot boshlagani aniqlangan o'smir qizlarning ota-onalari bilan ovoza qilmasdan o'qituvchi, shifokor va ruhshunoslar suhbatlashmoqda. Maqsadimiz erta jinsiy hayot boshlagan qizlarga bu qiyin pallada ko'mak berishdir. Zinhor ularni izza qilish, barmoq bilan ko'rsatish niyatimiz yo'q. Bu qizlar ruhiy depressiyaga tushib, o'z joniga qasd qilmasligini oldini olish uchun
amalga oshirilayotgan tadbir bu, deydi mulozim. Unga ko'ra, O'zbekiston prezidenti Mirziyoyevning Samarqandda o'z joniga qasd qilgan ayollar soni oshgani yuzasidan bildirgan xavotiridan keyin o'smir qizlarni tekshirish tadbirlari faollashgan. Samarqand shahrining So'lim mavzeidagi kollej o'quvchilaridan biri ismi aytilmaslik sharti bilan o'quvchi qizlar ginekolog tekshiruvidan o'tkazilish manzarasini tasvirlab berdi. Erta tug'ruqqa qarshi bu tadbir viloyat sog'liqni saqlash va xalq ta'limi boshqarmasi tasdiqlagan qat'iy grafik asosida amalga oshirildi. Har bir kollejga kun belgilangan, o'sha kuni kollejdagi barcha qizlar ginekolog tekshiruviga boradi. Oldin umumiy shaklda kushetkada tekshirishadi. Savol paydo bo'lgan qizlar vertolyotga, ya'ni ginekologiya kreslosiga yotqizilib tekshiriladi. Qizlar borishni istamasa ham ixtiyoriy majbur tarzda olib boriladi, chunki o'sha kuni doktorlar kutib o'tiradi, dedi o'qituvchi. Samarqand viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi reproduktiv salomatlik markazida ishlaydigan vrach Ozodlik bilan suhbatda tekshiruv davomida qizlarga foydali maslahatlar berilayotganligini aytib berdi. O'smir qizlar homiladorlik davridayoq turli patologiyalar, jumladan kamqonlik, kuchli toksikoz, yo'ldosh yetishmovchiligi, suyaklar tizimidagi salbiy o'zgarishlarga yo'l qadi. Buni tushuntiramiz. 18 yoshgacha tuqqan ayollarning chaqaloqlari orasida uchraydigan o'lim holatlari 20 yoshdan oshgan ayollarning farzandlariga nisbatan ko'proq kuzatiladi. Buni ham aytamiz. Takrorlayman, bizning vazifamiz qizlarni izza qilish emas, balki ularga tibbiy maslahat berishdir. Afsuski, xalq orasida ginekolog vrachga yomon qizlar boradi degan salbiy fikr shakllangan, dedi shifokor. Samarqanddagi kollej o'quvchisi Nargiza o'tgan payshanba kuni ginekolog qabuliga jamoa bo'lib borganligini aytib berdi. Juda uyaldim. Ma'naviyat bo'yicha ustoz kirib, barcha qizlarni yetaklab olib chiqqanida orqamizdan o'g'ilbolalar kulib gap otib qolishdi. Kollejdan bir qizning homilador bo'lib qolgani o'sha kungi tekshiruvda ma'lum bo'ldi. Juma kuni maktabdagi hamma o'g'ilbolalar bundan xabar topib ulguribdi. Ustozlarimiz ham kesatib-kesatib shaba qilyapti. Menga qolsa bormasdim o'sha ginekolog qabuliga, dedi kollej o'quvchisi. Samarqand viloyat hokimligi mulozimining ta'kidlicha butun viloyat bo'ylab tekshiruvlarda 10 dan ortiq homilador o'smir qizlar aniqlangan, ammo ularning muammosi haqida faqat ota-onasigagina xabar berilgan. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot. Zimbabvedagi yetakchi partiya 93 yashar Mugabening prezidentlikdan bo'shatilganini e'lon qildi. Tafsilotlar bilan men Barno Anvar. Zimbabvedan kelayotgan xabarlarga qaraganda, mamlakatdagi yetakchi partiya prezident Robert Mugabeni egallab turgan lavozimidan bo'shatgan. ZANU-PF, Afrika Zimbabve Milliy ittifoqi Vatanparvarlar fronti partiyasi mulozimlariga ko'ra, partiyaning 19 noyabrda o'tkazilgan favqulodda majlisida Mugabening o'rniga yaqinda lavozimidan bo'shatilgan vitse-prezident Emerson Mnangagwa tayinlangan. Xabarlarga qaraganda, Mugabening xotini Grace ham partiyadan o'chirilgan. Zimbabve prezidenti Robert Mugabe yakshanba kungi telemurojaatida o'z partiyasining iste'foga ketish haqidagi taklifini e'tiborsiz qoldirgan edi. Mugabe bayonot berib, o'tgan asrning 80-yillarida e'lon qilingan milliy kelishuv siyosati mamlakat birligini saqlab qolishda ijobiy rol o'ynaganini ta'kidladi. I as the president of Zimbabwe and as their commander in chief do acknowledge Men Zimbabve prezidenti sifatida, hamda Zimbabve bosh qo'mondoni sifatida. Ular mening e'tiborimga taqdim qilgan masalani tushunib turibman va ishonchim komilki, bu masalalar sof vijdon ruhida, millatimiz barqarorligini saqlash yo'lidagi chuqur va vatanparvarlik tuyg'ulardan kelib chiqqan holda ilgari surilgan, dedi Zimbabve prezidenti Mugabe. Shuningdek, Mugabe qo'lga kiritilgan yutuqlarni esdan chiqarmagan holda bugundan boshlab Zimbabve xalqi olg'a intilishiga ishonch bildirdi. Mugabe o'z ma'muriyatining yuqori lavozimli a'zolari va harbiylari qurshovida o'tirgan holda xalqqa murojaat qildi. U ba'zi so'zlarni bir necha bor takrorladi, nutqidan adashdi va so'zsiz jim qoldi. Hararida bo'lgan xorijiy muxbirlar avtoritar hukmdor yana bir necha kun hokimiyatda qolishga imkon yaratgan g'alati davlat to'ntarishi haqida gapirmoqdalar. O'tgan hafta boshida Zimbabve poytaxti Harare shahrining muhim nuqtalarini zirhli texnikadagi askarlar egalladi. O'shanda mamlakat armiyasi bu holat harbiy to'ntarish emasligini aytgan edi. Armiya matbuot kotibi televideniye orqali prezident Mugabe va uning oilasi xavf-xatardan yiroq ekanini bildirdi. 15 noyabr kungi xabarlarda Zimbabveda Mugabedan keyin hukumat tepasiga kim kelishi bo'yicha kelishmovchiliklar yuzaga chiqqani aytilgan edi. Robert Mugabe Zimbabveni 1980-yildan beri boshqarib keladi. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston, Markaziy Osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.